Xo'p, ajrashaman, lekin men buni shundoq qilib qo'ymayman. O'zingiz uchun bilib oling. Sizni yoqtirib qolganim uchun 3 oy siqilib, морально ezildim. Shuni sizga aytolmayotgandim. Biz ajralishimiz kerak. Manimcha, bizni umuman boshqa-boshqa dunyo odamlarimiz. Xabarlashamiz, telefon qilaman o'zim sizga, xo'pmi? Ajralib ketganimiz menga ma'qulroq. Siz uchun ham yaxshi bo'ladi. Yana bitta travma man ko'tara olmayman. Siz meni xafa qilasiz. O'shaning uchun hozir oldindan ajralib qo'ya qolganimiz yaxshi. Bo'ldi, kerak emas. Man porlagan yulduzman. Bir-birimizga вообще to'g'ri kelmas ekanmiz. Man yaxshi, man zo'rman chunki. Man sizni xatolaringizni, shu paytgacha menga qilgan butun haqsizliklaringizni hammasini bitta-bitta yozib chiqdim. Hammasini analiz qilib, keyin biz ajralib ketamiz. Bo'ldi, tugatamiz. Ajralib ketsammikin? Ajralaymi, ajralmaymi? Bilmayman, короче. Ajrala qolaylik. Давай, yur. Bo'ldi, zerikdim. Ajralamiz. Давно miyamda tugatib bo'lganman, просто san bilan nimaga ovora bo'layotganim, sandan qasd olishim kerak. Ancha yig'ilib qolgan, man bitta yig'ilgan. Otgan запрет laringiz mana man butunga keldi. Bo'ldi, to'yib ketdim sizdan. Tinch qo'ying mani, bo'ldi, ajralib ketamiz, ketdim man. Bu отношения menga umuman foydasi yo'q, zarari ham yo'q. Лучше ajralib keta qolaylik. Haqiqatdan menga foydasi tegmayapti-da, tushunyapsizmi? Hozircha kim bilandir отношения qilish niyatim yo'q. Chunki man o'ynab kulib olishim kerak, tushunyapsizmi? Zerikkanimda balkim sizga telefon qilib o'ylab ko'rganim yetarmi? Hozircha xayr. Man sizdan ajralishim kerak. Chunki man sizni juda ham qattiq sevib qoldim. Keyin qiynalaman. O'shaning uchun ajralib ketishimiz kerak. Like masin.